davriy sistema va davriy qonun 57 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 56 test ruscha to'plam bo'yicha ushbu masala demak kvant sonlar bo'yicha nazariy bilimlarni talab qiladi ushbu masalani yechish uchun demak agar kvant sonlar bo'yicha nazariy ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa umumiy kimyo xohlagan kitobdan foydalanishingiz mumkin yoki mani kanalimda ushbu kanalda demak a, youtubeda playlistlar bo'limiga o'tib playlistlardan demak topa olishingiz mumkin video darslarda demak bor kvant sonlar ham va davriy sistema davriy qonunni boshqa mavzulari ham ho'p demak ushbu masalani ishlaymiz orbital kvant soni to'rtga teng bo'lgan demak o'sha mavzuda o'tganimizdek orbital qiymat agar to'rtga teng bo'lsa l magnit qiymatlarimak magnit kvant soni va spin kvant son yig'indisini toping deyapti magnit qiymatlari minus to'rtdan 4 to'rtgacha bo'lgan qiymatlarni qabul qiladi minus to'rt minus uch minus ikki minus bir nol bir plyus bir plyus ikkiu uch plyus to'rt demak har bittasi uchun bittadan yacheyka minus ikki uchun minus bir uchun demak 0 uchun plyus bir uchun plyus ikki uchun a, plus uch uchun va 4 to'rt uchun demak ko'rib turganimizdek to'qqizta yacheyka bo'ldi to'qqizta yacheyka o'n sakkizta elektron sig'adi demak l 4 to'rtga teng bo'lgan bu, bu G qavatcha bo'ladi G qavatcha bu minimum 5 beshinchi qavatda bo'lishi mumkin G qavatcha minimum chunki to'rtinchi qavatda bunaqa orbital yo'q beshinchi qavatdan boshlanadi 11 birinchi elektron o'n bitta elektron yozishimiz kerak demak boshda to'qqizta elektron har bitta yacheykaga har bitta yacheykaga bittadan joylashadi to'qqizta elektron ketdi yana ikkita elektron demak juftlashtirib keladi boshidan boshlab ho'p tugadi 11 bitta elektron oxirgi elektron minus uch bo'lgan magnitli yacheykaga joylashdi demak spin kvan va magnit kvantsoni yig'indisini topishim kerak oxirgi elektron spini demak teskari bo'lib joylashdi pastga qarab va buni spin kvantoni MS spin kvantoni teskari bo'ldi minus bir taqsim ikki magnit qiymati esa ml minus uch bo'ldi bizarga aytyaptiki magnit va spin kvantonlari sonlari toping debdi. minus ga minus ga qo'shadigan bo'lsam agar minus bir taqsim ikkini Ki, 3, 3, yarım, bu yerda chiqadiki minus uch yarim minus uch yarim bu s variant